Assalomu alaykum do'stlar. Mana havo sovib ketdi, ko'p nimalarimiz xabar nima qilishyapti-ki, maslarni qanaqasini qo'ysak bo'ladi. Ertalabda o't olish qiyin bo'lyapti, boshqa shunaqa savollarga aytib o'tib ketamiz. Endi mana har xil maslar bor. 5:30 sintetika yog'lar deyiladi, 5:10 polisintetika kiradi, 3:30 0:30lar bor. Endi maslarning har xili bor. Endi mashinangizga qarab, boshqa nimaga qarab quyilaveradi narsalar. Endi hozirgi kunda masalan bizda hozir O'zbekistonimizda havo sovuganlik sababli mana 10-15 gradusgacha boryapti. Demak, bizda 5:30 sintetika yoki 10:30 mana polisintetika qo'yish kerak hozirgi kunlarda. Sababi mana shu oldindagi mana 10W40 degan so'z, bu o'sha o'nlik, bu o'sha havo qancha sovigan sari yog'ni quyuqlashishi shunga nima qarab aytiladi. Demak, havo sovuq paytda mana 5:30 qo'yishimiz kerak yoki 5:10 yoki 0:30, 0:20lari bor. Mana shu sovuq havolarda har qanday mashinaga qo'ysangiz bo'laveradi bularni. Ertalabda o't olish yaxshi bo'ladi. Motorda nagruzka bo'lmaydi, yaxshi ishlaydi. Endi ertadan keyin havolar sovuqga isib, sekin pluslarga o'tgandan keyin mana 10:40 yog'lar bor. 10:40 mana. Bularni demak, havo sovigandan keyin, demak, minusdan chiqib olsak, minusdan chiqib olgandan keyin 10:40 yog'lar quyilsa bo'laveradi. 10:40 ular. Hammasi mana. Endi rasa havo sovib yozgi kunlarida undan keyin mana minutlar yog'lab o'tsak bo'laveradi, 15:40. Bular demak mana havo isigandan keyin mana shu oldidagi birinchi bukva nimalar qancha tepaga ko'tarilgan sari bu o'sha havo issiq bo'lganda qo'ysangiz bo'laveradi. Lekin hozirgi kunda tavsiya qilamiz. Mana endi sintetika yog'lardi mana. 5:30, 10:30, 3:30, 0:30lar bor. Hammasini qo'ysangiz har qanday mashinaga bo'laveradi. Endi juda motorlari mayidigan, juda ahvoli chatoq motorlarga 10:40 tavsiya qilamiz mana. Manual klasslarimiz bor mana 10:40. Motor klass mana. O'zini o'zi ichkari yuvadigan, moyish animalari bor. Qo'ysangiz o'sha motor doim o'zini o'zi tozalaydi. Prisadkalari bor. Manualda ham bor, bunda ham bor, Lotusda ham bor mana. Hammasi bularda o'zini o'zi yuvadi bu. Motorni ichidagi kirlarni nima qilib masli o'zini yuvadigan xususiyatlari bor. Yog'larimizni endi mana shu markazga qarab quyaverasiz. Qaytdan quysangiz ham o'sha mana shu oldida nimaga qarash kerak mana. 5:30, 0:30, 0:40 yoki 3:05 ham bo'lishi mumkin. Shularni quyish kerak. Bularda narxi ham hozirgi kunda aytib o'tib ketamiz. Manual klasslar mana litri 40 ming sotilyapti bularda. Undan keyin motor klass Lotus mana. Bular 38 ming litri. Undan keyin sintetika olamiz, biroz qimmat bular. Bugungi kunda mana 60 ming litri. 1 litri 60 mingdan sotilyapti. Bular 55 ming, 60 ming bu ham 55 60. Bu yog'larimiz mana 30 ming litri. Buni ham litri 32 ming, 35 ming. Bu ham 28 ming panfaralar. Bular 38 ming Rolflar mana bugungi kunda. Tekislar ham 28 ming. 28 ming Lozer, Mozer 30 ming mana 15:40lari 30 mingdan sotilyapti. Filtrlar endi 12 ming, 15 minggacha sotilyapti. Moy filtrlarimiz har qanday avtomobildagi devolarimizniki 15 ming, 12 ming shunaqa bo'lyapti.